Bismillahi rohmanir rohim. Mana birodarlar, bu qo'y liviyalik, Qirg'izdan kelgan Begimot, laqabi Begimotlik, Begimot liviyalik qo'chqarimiz. Xudo xohlasa mana bu yil qo'ylarga qo'shganmiz. Xudo xohlasa yaxshi nasl kutyapmiz. Sog' salomat bolalaridan olsak, Xudo xohlasa murojaat qilaverasizlar. Hammaga nasib qilsin. Biz ham bir paytlar havas qilib shunaqa qo'ylar boqamiz deb, Xudo xohlasa mana niyatimizga yetdik. Kimga kerak bo'lsa, o'zi sotilmaydi birodarlar. Xudo xohlasa oktyabr, noyabrlardan bolalarini kutyapmiz, qo'zilarini. Sovliqlar ham o'ziga o'xshagan. Xudo xohlasa liniyali. Noyabr oylarida Xudo xohlasa qani bolalarini bir ko'raylik. Alloh nasib qilsa naslchilik yo'nalishida endi boshladik biz ham. E'tiboringlar uchun rahmat. Begimot liniya.